isbotlab bermoqchimizda. Masalan, Toshkentda qanchasi o'tganligini o'zida videodan keyin qanchasi taklif qildi, Toshkentdan akalar kelinglar, joyimiz bor, sharoit qilamiz, obyom katta ishlanglarda. Bizlar o'zimizda ish bo'lmaydi, Toshkentga ketsak yoki Rossiyaga ketsak o'zimiz rivojlanmay qolamiz. Biz shu narsadan isbotlashimiz, Qashqadaryoning o'zida ham harakat qilib, joy tanlamaydi. Masalan, muhit tanlamaydi, sharoit tanlamagan joyda ham biznes qilish kerakligini isbotlashga harakat qilyapmiz. Xudoga shukr, qo'limizdan kelgancha uddalab kelyapmiz. Mana gipga kelgan 4-5 yildan beri ish faoliyatini olib kelyapti. Haqiqatdan ham chidamlimi, bu zaxga tushib ketmaydimi degan ko'pchilikda savol bo'ladi. Devorimiz zaxlab, ko'rin turibdi, shurlari chiqqan, lekin bizani kliyimiz tekkan chegarasiga shur o'tmagan devorda. Bu yana bir bor o'sha kliyimizni shurga namga bardoshligini isbotlab beryapti. 3 yildan beri holatini o'zgartirgan yo'q. Hech qanaqa laklaganimiz ham yo'q. Termit travitilni panel deyiladi. Keng qo'llanilyapti. Juda ko'pchilikka qiziqishga sabab bo'lyapti. Orqasi pinoplast. Pinoplast ustiga mana tabiiy travitin toshini o'zidan shunaqa holatda plita ko'rinishida tushirilgan. Ikkita podvis qo'yilgan devorga mahkamlab, muhit bilan mahkamlab qo'yish uchun. Termit travitinga ikkalasiga ham mahkamlangan. Ichidan teshik o'tkazib, ikkalasiga ham mahkamlangan. Yo'q, bu qo'parilib tushmaydi. Yoni ham qisilib kelgan. Hamma talablarga javob beradi. Assalomu alaykum, a'lochi.uz YouTube kanal muxlislari. Bugun sizlarga gipki kamin bo'yicha video tayyorlaymiz. Bu videomizni mana shu gipki kamin tayyorlayotgan akamiz adresi Qashqadaryo viloyati Top shahrini o'ziga. Mana hozir nomerlarini qo'ydim. Habib aka, assalomu alaykum aziz obunachilar. Hammalaringizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Mana ko'pchilik qiziqishiga savol bo'lgan bittagina joyini aytib o'taman Ruslan aka. Mana gipki kamin 4-5 yildan beri ish faoliyatini olib kelyapti. Haqiqatdan ham chidamlimi, bu zaxga tushib ketmaydimi degan ko'pchilikda savol bo'ladi. Mana bu joyda kichkinagina tajriba deydimi, tajriba maydonchasiday bo'lib qoldi. Bu qishda o'sha yomg'ir, qor tushirib zaxladi. Devorimiz zaxlab, ko'rin turibdi, shurlari chiqqan, lekin bizani kliyimiz tekkan chegarasiga shur o'tmagan devorda. Bu yana bir bor o'sha kliyimizni shurga namga bardoshligini isbotlab beryapti. Mana 3 yildan beri o'zingiz guvohsiz aka, birinchi yopishtirganga ko'rsatdingiz. 3 yildan beri holatini o'zgartirgan yo'q. Hech qanaqa laklaganimiz ham yo'q. Usti yuvilmagan ham o'zini holatida turibdi. Devorlarimiz mana trishina bergan, bu yoqda trishinadan asorat ham yo'q. I rangini ham o'zgartirmagan. Sokil har xil variantga bo'ladi-a? Sokil xohlagan ko'rinishda chiqadi. Bu masalan gipki kamin endi tushunayotganlar uchun xohlagan variant, ming xil variantda chiqadi. Kim qanaqa didda, qanaqa variantda zakaz qilsa, xohlaganini chiqarib berish imkoniyatimiz mavjud. Hozir ichkariga kirib, hammasini birga tanishtirib, ko'rsatib, narxlar bilan tanishtirasiz-a? Shunaqa bo'ladi. Bo'pti, ketdik muxlislar. Bu ofisga keldik mana. Zakazchiga qabul qilasiz. Ha, shu yerda kelib, kichkinagina shourumcha tashkil qilganmiz. Bemalol buyurtma qilmoqchi bo'lganlar kelib, o'zlari qo'llari bilan ushlab ko'rib, mahsulot haqida ma'lumotga ega bo'lib, bemalol o'zini buyurtmasini qilib ketishadi. Bu yerda har xil variantlarda kichik-kichik qilib topshirib qurganmiz. Hamma o'zini didiga moslab, xohlagan variantda zakaz qilishadi. Undan tashqari yana bir yangiligimiz bor. Mana Ruslan aka so'ragandingiz. Bu termit travitin panel deyiladi. Bu ham fasad. Bu orqasida fasad uchun hozir keng qo'llanilyapti. Juda ko'pchilikka qiziqishga sabab bo'lyapti. Orqasi pinoplast. Pinoplast ustiga mana tabiiy travitin toshini o'zidan shunaqa holatda plita ko'rinishida tushirilgan, ikkita podvis qo'yilgan, devorga mahkamlab, muhit bilan mahkamlab qo'yish uchun va kafelni kliy bilan teriladi. Termit travitinga ikkalasiga ham mahkamlangan. Ichidan teshik o'tkazib, ikkalasiga ham mahkamlangan. Yo'q, bu qo'parilib tushmaydi. Yoni ham qisilib kelgan. Hamma talablarga javob beradi. Bilasiz, bizda sinovdan o'tgan variantlarda nima dedi? O'sha obunachilarimizga aytamiz, sinovdan o'tgan variantni tavsiya qilamiz. Bu ko'pchilik qiziqishga sabab bo'layotgan variantlardan bittasi. Biz o'zimizda ham sinovlarimizdan o'tgan uchun shu mahsulotni ham ishlab chiqarishni boshladik. Bu termit travitin devorga yopishtirilgan varianti. Ko'pchilik so'raydi, qanaqa devorga yopishtiriladi deb. Bu har qanday terilgan g'ishti ustidan yopishtiriladi. Bunda o'sha 3tasi bittaga deb yuritiladi. Hozir ko'pchilik bilib qolgan, bunga alohida shuvoq shart emas. Bu devorni o'zi tekis terilgan bo'lsa, kafelni kelib bilan, podvis orqali devorga qotirish orqali terib o'tiladi. Xohlagan devorga yopishtiradi, yo'q, faqat paxsaga mumkin emas. Paxsa ko'pchilik paxsaga ham bo'ladi, biz paxsaga tavsiya qilmaymiz, chunki paxsaning o'zi bir ichidan tekis terilmaydi. Taxtaning ustidan bitta shuvoq yurib olib, keyin ustidan terganini tavsiya qilamiz. Ha, o'shanda ancha qulayroq bo'ladi. Paxsada premiya o'zi bo'lmaydi.
Bu tabii travertin toshdi o'zi. Mana yondan ko'rib turibsiz, travertin toshdi o'zidan tayyorlangan. Tagi termopanel. Buni razmeri 50 ga 25 razmerda chiqadi. 8 tasini 1 kvadrat qilib hisoblab beryapmiz. 8 tasi 1 kvadrat. Buni sifatiga garantiya beryapti. Buni sifatiga garantiya berilyapti. Hozir yana bir narsani aytib o'taman. Hozirgi kunda katta qurilish obyekt domlarda termoizolyatsiyani yo'lga qo'yilyapti. Sababi o'sha issiqlik energiyasini saqlash maqsadida hamma birinchi chora tadbir ko'rilgan. Bu termoizolyatsiya qilinganda birinchi o'rinda xonani isitish uchun kam energiya sarf bo'ladi, sovutish uchun ham. Hozir yozgi kunida ham issiq o'tkazib yuborilmaydi. Masalan, uyingiz mana shu g'ishtni ustini tekis shuva qilaman deish uchun birinchi katurka qilish kerak, yana zatirka qilish kerak. Ustidan yoki travertin yoki gipsga ham yopishtiraman desa 2-3 marta ish bo'ladi. Bu bittada tayyor bo'ladigan ish. Endi yuqori sexga chiqamiz. Mana ko'rgazma uchun kengroq joy yerda tanladik. Chunki o'sha ko'ruvchilar uchun, tomoshabinlar uchun to'liqroq ko'rinadi, to'liqroq formatda. Ana shu har bittasi qilingan ishlar, har bittasi zakazga chiqarilgan. U bizda bitta-ikkita zapas qolganlaridan iloji bor topdik. Bundan tashqari ham ko'p variantlarimiz bor. Ko'rib turibsiz, birontasi ikkinchisini takrorlamay, har xil variantda, har xil fasonda, har xil rangda ishlov berilgan. Kepka kamin, g'ishlik variant, aboylik variant, yangi chiqqan variantlar bor. Naroqda trishina varianti hozir yaqinroqdan bor, o'tib ko'rsataman. Ularni kvadrat nechi pulga bo'layapti? Narxi qiziqroq buni hozir kechgacha ko'rishsa ham odamlar narxini ayt birdan kommentariya yozib. To'ppa-to'g'ri aytasiz, ko'pchilik narxida adashyapti. Mana bu aboylik varianti. Ko'pchilik so'raydi, mana aboylik varianti bir qavatlik, qalin, to'lib turibsiz mahsulot, har tomonlama javob beradigan varianti. 1 metr kvadratini 50 ming so'mdan qilib beryapmiz. Agar 100 kvadratdan olsa, yopishtirish uchun kliye ichida bo'ladi. Narxini kelishtirib beramiz. Oldin 55 ming, hozir 50 mingga tushirganmiz skidka narxida. Katta obyomda ishlayapmiz hozir. 200-300 kvadratli obyomlarimiz ko'p, xudoga shukr. Mana aboylik variant mana shu holatda bo'ladi. Bizada endi ko'pchilik chiqarmaydi, g'ishlik variant desak adashtiradi-da. Mana bu dvoynoy g'ishlik variantimiz. Mana shu aboyni ustiga g'ish tushirilgan. Bizada 2 marta ish bo'ladi, qo'shimcha rasxod. Tan narxi balandligining evaziga o'zining narxi ham baland. Bu 1 kvadrat agar 100 kvadratdan oshiq olsa 70 ming so'mdan qilib beryapmiz. Yopishtiriladigan kliye ichida i bitta listini 0.5 kvadrat hisoblab beryapmiz. Hech kim unaqa hisoblab bermaydi. Sababi mana bu bizaga 0.6 list, birga 60 list. Biz 0.5 hisoblab beramiz. Mana bir-biriga zarjim bo'lib turgan uchun. Bu ham klient zimmasi emas, bizani bo'ynimizga qoladi. Aboylik variant 0.6 kvadrat hisoblab beramiz, g'ishlik variant 0.5 kvadrat qilib hisoblab beramiz. Buni ko'rib turib akokalarimiz kimdir aytish mumkin, menga o'rgatib ketganman, shu soha bilan shug'ullanaman degan akokalarimiz nima deb o'rgatasiz? Ha, juda ham nozik savol berdi. Hozirgi kunda bu mahsulotni ishlab chiqarishdan ko'ra o'rgataman deydigan juda ko'p. Masalan, shu tomoshabinlarimiz ham bilishadi. 1-2 kun bo'lgan yoki 3 kun bo'lgan mahsulot ishlab chiqarish boshlaganda o'rgataman deyishlar ko'p. Nima uchun bunaqa deyapman? Oxirgi paytda o'rganib kelayotgan hamyurtlarimiz, masalan, qo'shni tumanimizdan qayerdandir o'rganib kelyapti-da. Yaxshi o'rgana olmagan odamlar o'rganib, sifatsiz mahsulot chiqaryapti yoki mahsulot olib chiqishga qiynalyapti xomashyosida, yana bizaga murojaat qilyapti. Agar tishin gipkamin degan nomni yo'qotdi. Ha, gipkamin nomini bir ikkita joylarga ko'rdik. Noto'g'ri retsept bilan hozir O'zbekistonda 3 xil turli retsept bo'lib ketdi. Buni narxini arzonlashtirish uchun hamma bilgan bilmagan sohalarni qo'llab ko'ryapti-da. Mana kim o'rganmoqchi bo'lsa bizaga kelsin demayman. Masalan, o'zini reklama qilib deganmiz. Yaxshi sifatli ishlab chiqaruvchi ustalardan o'rganganini tavsiya qilaman. Qilgan ishlarini ko'rsin, yopishtirilgan uylarini ko'rsin. 3 yil to'rillan beri faoliyat olib boryaptimi yo'qmi, o'shanga qarab o'rgansa yaxshi. Sababi kuchli mutaxassisdan, yaxshi mutaxassisdan o'rgansa ish boshlashi, ertaga mahsulotni o'tkaza olishi ham yaxshi bo'ladi. Oldin bilsangiz 2000 atrofida boshlanardi. Hozir u narxni yana ham minimal tushiribki, o'rtacha 1000-1.5 ming dollar bilan bemalol boshlab yuborsa bo'ladi. Va asta-asta u oboratini kengaytirib,
nimalar paddon qolplarni kengaytirsa bo'ladi. Hozir eng minimum 1000 dollardan ish boshlasa bo'ladigan sharoit qilganmiz. Biz aytilgan vazifalarni bajarib, aytilgan sifatda bajarsa, biz ham zakaz olishga qo'llanganga yordam qilamiz o'zining hududidan bo'lsa, aytilgan vazifalarni aytilgan sifatni yo'qotmasa, buni xaridori ko'p. Xudoga shukr, mana 3 yil to'rildan beri to'g'ri reklamamiz kamayib qolgan bo'lishi mumkin, lekin ishimiz kamaygani yo'q. Ishimiz ko'p. Ishimiz ko'pda reklamaga ortishi hozir bugun ham aniq ish kuni yo'qdi, bugun ishlamaymiz deb bolalar bilan kelishib reklama kun qilganmiz. Yangi mahsulotlarimiz bor. Qo'shimcha yana biznesda qilyapmiz. Xudoga shukr, mana Gipki Kamin biznesini boshlab kam bo'lganimiz yo'q. Nima o'zgarishlar bo'ldi deb so'rasiz? Gipki Kaminni o'zini rivojlantirdik. Yana 2-3 ta yana qo'shimcha ish bilan ta'minladik bolalarni. Hozir tiyaga sex boshlayapmiz. Tiyaga sexda bo'lyapti. Terma travitinni boshladik, ko'rib turibsizlar hozir terma travitin. Bundan tashqari hozir pastga tushib ko'ramiz. Beton kolzalar ishlab chiqaryapmiz. Bu ham o'zimiz kalodislar. Beton kalodislar mana yamalaga tashlanadi. Ularni ko'rsataman, hozir tushuntiraman. Bundan tashqari uyda bir xususiy bog'cha ochdik. Yangiliklarimizdan bir shu Gipki Kaminning orqasidan nima deydi, rivojlanish bo'lib ketyapti. Bu narsa nima deydi, maqtanish uchun aytilmayapti. Bir nima deydi, sal nima deydi, energiya bo'ladimi, ishonch bo'ladimi, shu ishni boshlasammikan, boshlamasammikan, orqasida daromad bormi, yo'qmi deganlar uchun birinchidan, ikkinchidan yana shunaqa holatlar bo'lyapti. Ko'pchilik birinchi qadamni qo'yib ish boshlaydida, sal o'xshamasa, sal qiynalsa, bo'ldi menga emas ekan, tashlab ketadigan holatlar bo'lyapti. Ular uchun men yana motivatsiya bermoqchiman, bir narsani biz isbotlab ko'rmoqchimiz. Masalan, hamma vodi ishlab chiqarish joyi biladi, u Qashqadaryoda ham o'sha ishlab chiqarishni rivojlantirmoqchimiz, o'sha narsani isbotlab bermoqchimiz. Mana harakat qilsa, mehnatini qilsa bo'ladi, birinchisini ikkinchisiga, ikkinchisini uchinchisiga ulab kengaytirib, ishlab chiqarish sohalarini kengaytirsa bo'ladi. O'sha narsa ustida biz ishlayapmiz. Kim masalan tadbirkorchilik qilaman, o'sha tadbirkorchilikka qiziqib, ishlab chiqarishga qiziqsa, o'zimni yo'limni topaman deydigan yoshlar bo'lsa, biz qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlaymiz. Hozir shunaqa markaz qilyapmiz, sizga aytib o'tdim, yoshlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'ldan kelgancha bor bilimlarimizni beramiz. Bu buncha ishlab chiqarish nima qilish uchun o'z-o'zi ham bo'lmaydi, qo'shimcha treninglarga borganmiz, kitoblar o'qiyapmiz, haligacha marketing sohalarini o'rganyapmiz, hammasini birin-ketinlikda o'zimiz shogirdlarga o'rgatib boramiz. Isbotlab bermoqchimizda, masalan, Toshkentda qanchasi o'tganligini o'zida videodan keyin qanchasi taklif qildi, Toshkentdan akalar kelinglar, joyimiz bor, sharoit qilamiz, abiyom katta ishlaylarda. Biza o'zimizda ish bo'lmaydi, Toshkentga ketsak yoki Rossiyaga ketsak o'zimiz rivojlanmay qolamiz. Biz shu narsani isbotlashimiz, Qashqadaryoning o'zida ham harakat qilib, joy tanlamaydi, masalan, muhit tanlamaydi, sharoit tanlamagan joyda ham biznes qilish kerakligini isbotlashga harakat qilyapmiz. Xudoga shukr, qo'limizdan kelgancha uddalab kelyapmiz. Kalosdan ko'rsatamizmi? Meni kalosdan ko'rsatamiz. Bitta qisqa joy bor edi. Hozirgi kunda biz o'sha oldin ham aytgan xomashyo bazasi qilganmiz. O'sha klinik hammasini tonnasi bilan, stiklar qavusi bilan, toshi, rangi, hamma narsani bir joyda jamlaganmiz, o'sha baza narxida. Bemalol hamma narsa o'zimizda bor. Hozir butun Qashqadaryo, Surxondaryoda ham, daj Buxorogacha ham nimadir topilmagan qismlarni biz jo'natib beramiz o'zimiz shogirdlarga. Bizlardan shogird bo'lmaganlar ham boshqalarga murojaat qiladi. Bemalol hamma mahsulotlarimiz xomashyolar dastavkasi bilan bor. Bundan tashqari mablag' trafaritlari, har xil trafaritlar, qoliplar, hammasini ishlab chiqarish nima deydi, yo'lga qo'yganmiz. O'sha shogirdlarimiz qiynalmaslik uchun boshida biz juda qiynalib, buni yo'liga tushguncha ancha avora bo'lganmiz. Hozir boshlamoqchi bo'lganlarga hammasini bitta joyda tayyorlab beryapmiz. Yana bitta eng jihati, to'g'ri gaplikda ham juda gap ko'p ekan. Odamlarni aldamasdan rozi qilib pulini olsa, Xudoning o'zi barakani berar ekan. Bu Gipki Kaminning eng trenddagi varianti, o'sha boya chunki dvoynoy varianti, o'sha aboyni ustiga g'isht tushirilgan. Ko'pchilik bir xil variantda ishlayapsizlar, shunaqa deyapti. Hozirgi kunda qilayotgan nima deydi, uyda egalari ham uzoqda ko'zlab qiladi. Kamida 10 yil, 15 yil bu narsa turib berish kerak. 10 yil, 15 yil bu narsa o'zining holatini nima deydi, o'zining urfini yo'qotmaydi. Bundan oldin ham g'ishtlik variant urfda bo'lgan, bundan keyin ham urfda bo'ladi. Ko'zni charchatmaydi. Adnatoni bir xil variantda ham ko'rib turib o'zgacha chiroyli, sifati ham juda ham baqot, bu qalin, oddiy aboylik varianti ko'ra ancha qalin va sifatli bo'lgan. Yopishtirishda ham juda chiroyli, yaxshi yopishtirilgan. Har qanday uyni ochib beradigan variantlardan bittasi. Agar aloqaga chiqsa yopishtiradigan gruppa ustalar ham bor.
endi ular bilan o'zlari gaplashib oladi, narxini kelishib, jarayonlarni kelishib oladi. Bizlar faqat ushlashtirib qo'yamiz. Bizlarda ishimiz mana shu mahsulot ishlab chiqarish, tagida yopishtiradigan kliklarni biz ta'minlab beramiz. Shunaqa, endi hamma ishda ham o'zini ustasi qilsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu qanaqa fasonda bu hozir? Bu g'ishlik fason deymiz, bizlar o'zimiz. Endi hamma o'zining nomida qo'yib olgan. G'ishlik fason sokilga, yonidagi plastirlarga, pak katalogida chiziqlariga moslab ranglar tanlanadi, tanlagancha. Masalan, katalogimiz ochiqroq svet bo'lgani uchun mana shu rang tanlangan. Bu rang changni bildirmaydi, oqdan ko'ra farq qiladi. Fasondan qolmaydigan rang. Kvadrat qanchadan bo'ladi? Kvadratda hozir mana shu yerda umumiy 71 kvadrat bo'lgan. 1 metr kvadratining narxi aytdim bo'ya 75 ming so'mdan chiqadi 1 metr kvadratni yopishtiradigan kli ichida. Ustalarning narxini uy egasini o'zi kelishib oladi. Hozir mana shu necha so'mga tushgan uy egasi usta puli bilan 8.5 millionga tushibdi mana shu. Necha kvadrat agan bu? 71 kvadrat. Travitin bo'lsa hozir qanchaga tushadi bu? Travitin eng arzon varianti bor. Eng arzon varianti misol 50-60 mingdan qilib ketadigan bor, 8-10 dollar, 12 dollar qilib ketadigan varianti ham bor. Bu travitinni eng qimmatidan qilganingizdan bo'lsa ham, devorning tagida trishina bo'lsa, men qumshuq qilinadi, men devorlarda trishina bo'lsa, men qimmat nima travitinni qilsangiz ham trishina bersa, o'sha joy trishina beradi, ertaga yomg'ir ketib, nam bo'lib, u o'parilish boshlaydi 1 yildan keyin. Eng qimmati bo'lsa ham, ko'rinishi chiroyli bo'ladi, lekin 1 yil 2 yildan keyin devor trishina bersa, bu ishlamaydi. Bizada mahsulotimiz shunaqa xususiyat bor, tagi shisha tola, ko'pchilik xabari bor. Stigla hovuz deymiz, o'sha devor trishinasini ushlaydi. Bu sinovdan o'tdi, o'zimiz uyimizga ham qilganmiz, 4 yil bo'lyapti. O'sha qo'shimcha trishinalar sodir bo'lmaydi, u nam o'tmaydi tagiga. Xullas, bu yini necha yilga ketadi endi mana shu turishga? O'zini qo'llanmasi bo'yicha bu Germaniya texnologiyasi, nemis texnologiyasi. Qo'llanmasi bo'yicha 20 yil garantiya berilgan. O'zbekistonga kirib kelganiga 7 yil 8 yil bo'ldi. O'sha 7 yil 8 yildan beri sinovdan o'tib kelyapti. O'zimizning odamlarimizga ma'qul kelyapti. Odamlarimiz ham ehtiyotkor. Masalan, 1 yil 2 yil buni rivojlantirish juda qiyin bo'ldi. Mana 4 yil 5 yil sinovdan o'tib kelyapti. Qo'shnisinikini ko'radi, qarindoshinikini ko'radi. Endi odamlarimiz ishonch hosil qildi, to'g'ri qabul qildi. Mana aytilgan vaqtda turibdi 8 yil. Xudo xolisa 20 yil ham turib beradi. Sifat xohlaganlar-da. Sifat xohlaganlar. Uzoq yillik ko'zlaganlar uchun bu.